O'tgan 2020 yilning dekabr oyida Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumanida er homilador turmush o'rtog'ini, qaynonasi va 2 nafar begunoh farzandini vahshiylarcha o'ldirgan edi. Bu shaxsga jinoyat ishlari bo'yicha Qashqadaryo viloyat sudi tomonidan umrbod qamoq jazosi tayinlandi. Samarqand viloyati Samarqand tumanida ham shunga o'xshash jinoyat sodir etildi. Ya'ni qotil kuyov o'z qaynonasini vahshiylarcha o'ldirdi. Bunga esa oiladagi mayda tortishuvlar va yoshlarning ajrashishi sabab bo'lgan haqidagi dastlabki taxminlar mavjud. Jahl ustida o'rog'ini o'ng qo'lim bilan oldim, bolam yana kelyotdi, bolaga tegmasin deya qan qaysi tarafdan urdim bilmayman, shu urdim shunaqasiga, shu yerda bo'ldi. Yuzi qaysi tomonda edi? Jasad qanday joylashgan edi? Istonim orqa tarafi bilan shuna yiqilib yotgan edi. Orqa tarafi menga qaragan edi. Bu jinoyat ishiga qotillikda gumonlanuvchi tariqasida jalb qilingan kuyovning ko'rsatmalari. U 18 aprel sanasida o'z qaynonasining uyiga keladi va bu yerdagi tortishuv natijasida uroq bilan qaynonasini urib o'ldiradi. Ma'lum bo'lishicha kuyov farzandini ko'rish maqsadida qaynonasining uyiga kelgan. Samarqand tumani Qaynama mahalla fuqarolar yig'ini hududiga u temir yo'lni kesib o'tib kelgan. Yo'lak sim to'siqlar bilan va mana bunday panjaralar bilan to'sib qo'yilgan. Ma'lumotlarga qaraganda o'sha kuni qotillikni sodir qilgan shaxs o'z oilasini, ya'ni turmush o'rtog'ining tavallud kuni deb kelgan. Va uning niyati turmush o'rtog'i bilan yarashish, tavallud kunida uni ko'nglini olish bo'lgan. Lekin negadir qotillikda gumonlanayotgan shaxs o'sha kuni o'z xotini, ya'ni turmush o'rtog'ining tavallud ayyomi deb kelayotgan vaqtida gul, sovg'a yoki biron bir esda qoladigan bir narsa bilan kelmasdan turib, aksincha uroq olib keladi. Bu uroq esa voqea so'ngida jinoyat quroliga aylandi. Uroqni orqa taraf bilan urayapman deya, o'ng taraf bilan urganimni urib bo'lganimdan keyin ko'rib, qonni ko'rib, qo'rqib, nima qilganimni keyin o'zim bilmayman. O'zimga kelganimda qaynonam yiqilib yotgan edi yerda. Uni ko'rib qo'rqqanimdan farzandimni olib yana chiqib ketdim xonadan. Hozir qilgan ishingizdan pushaymonmisiz yo'qmi? Pushaymonman, afsusdaman. Mazkur holat yuzasidan Samarqand tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97 moddasiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Qotillikka omil bo'lgan sabablarga nazar tashlaymiz. Kuyov oilasi bilan ajrashgani, farzandini ko'rolmay yurgani va o'z o'g'lini ko'rish ilinjida kelib janjal chiqqani natijasida jahl otiga mingani mazkur jinoyatga sabab bo'ldi. Uni aybdor ekanligiga tergov jarayonida yetarlicha ma'lumotlar to'plansa, sud kuyovni aybdor deb topsa, jinoyatga qo'l urgan shaxs 27 yoshida panjara ortiga ravona bo'ladi va ko'p yillar qilgan qilmishi uchun jazo o'taydi. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.